bu hayotda atrofdagilarga xursandchilik baxshida etish uchun imkoniyatlar juda ko'p va ana shu yaxshi kayfiyatni nafaqat bayramlarda balki har kuni hadya etishingiz mumkin biroq sirli kuchlar bilan aloqada bo'ladigan buyuk bashoratchilar ekstrasenslar va ko'pincha ushbu sohaga aloqador insonlar ko'p hollarda sovg'a borasida bir biriga o'xshash bir sovg'adan xursand bo'l boshqasidan ehtiyot bo'l degan so'zlarini bayram yaxshi kunlar davrida ko'p keltirishgan lekin ko'pgina sovg'alarni faqatgina belgili ahamiyatga ega bo'lmaydi deb qarashgan shunday sovg'alar borki ular bilan bog'liq yoqimsiz hodisalar voqealar sodir bo'lgani bilan yoki ushbu sovg'alar muvaffaqiyatsizlik kelishiga sababchi bo'lgan ushbu ro'yxatda keltirilgan sovg'alarni taqdim etish yoki ularni qabul qilishni tavsiya etishmagan quyida ushbu sovg'alar ro'yxatini ko'rib o'tamiz birinchi buyum bu tig'li kesuvchi va shunga o'xshash buyumlar bunday buyumlarni insonning o'zi sotib olishi kerak chunki bunday buyumlar o'zida juda ko'p salbiy energiya to'plab boradi agar bu sovg'ani juda qattiq turib olmasligingizga qo'yishmasa unda bu buyumni ramziy tomondan biroz bo'lsa ham to'lov qilish evaziga qabul qiling ikkinchi buyum bu soat chunki u doim vaqtni hisoblab boradi bunga ko'pchilik tomonidan uni biror yomon tomoni yo'q deb qaraladi aslida esa ushbu sovg'a taqdim etilgan insonlar orasidagi munosabat baribir qanchadir muddat o'tib tugagan shu bilan birga so so soat sovg'a qilinganda u yaxshi kunlarni baxtli damlarni oxiri tomon shoshilishni boshlar ekan shunday qilib ushbu buyumni sovg'a tariqasida qabul qilish zarur bo'lib qolsa biroz to'lovni amalga oshiring shunda u sovg'aga kirmaydi uchinchi buyum bu bo'sh hamyon siz biror kimdan sovg'a sifatida bo'sh hamyon olsangiz bu omadingizni yo'qotish xavfini tug'dirar ekan bunda ozgina bo'lsa ham ramziy tomondan ichiga pul tanga yoki qiymatga ega bo'lgan nimadir solib olish kerak omadsiz bo'lib qolgandan ko'ra ushbu buyumni yaxshisi o'zingiz xarid qilganingiz maqsadga muvofiq to'rtinchi buyum bu ro'molcha ko'pgina xalqlarning madaniyatida dafn marosimida ro'molcha berish yoki dafn marosimida ko'z yoshlarini ro'molcha orqali artish odati bor shu narsa ko'z yoshlari va qayg'u bilan chambarchars bog'liq beshinchi marvaridlar bunday sovg'a muammoga yo'qotishlarga va kasalliklarga olib kelishi mumkin ko'pgina mamlakatlarda u beva va yetimlarning umidsizlik ko'z yoshlarini ifodalaydi oltinchi buyum bu oyna oyna juda sirli buyum bo'lib uni osongina sovg'a qilish yoki sovg'a sifatida qabul qilishning xususiyati yomon unga qarab go'zallik yoshlik va hayotdagi xursandchilikni aks ettirish mumkin u esa vaqt o'tishi bilan bularning barchasini teskarisiga o'zgartirib yuborishga ishoniladi ayniqsa qadimiy bunday sovg'alardan ehtiyot bo'lish kerak yettinchi buyum bu qo'lqoplar ular insonni aslida boshqarishga bog'liq bo'lgan ko'plab sehrli marosimlar bilan chambarchas o'ralgan shuning uchun bunday buyumlarni qabul qilish jarayonida o'rniga biror nima berib almashtirib olish kerak sovg'a qanday bo'lishiga qaramay kayfiyatingiz bayramona bo'lib qolaverishini tilab qolamiz ushbu fikrlarga qanday qarash esa har bir insonning o'ziga bog'liq